Tez-tezdan ko'rsatuvga harakat etaman. Oq. Qanday desak bo'ladi bu? Сия цвет, dönatun, yana oq. Полностью ichki обзор larni ko'rsataman. Yana yaqin свет mana kelib turib, ходовой tarafına gap yo'q. Pult yaqinlashdi, o'zi avtomatik ochadi. Ichine minasan, minding, servis. Yandi mashin, bo'ldi. Hech yerinde buning start stop, yana bir narsa, unday narsa yo'q. Eshikni yapasan, скорость ga qo'yasan, haydaysan, ketasan. Ikki dana беспроводной зарядчик, hamma yeri nima deydi? Четкий. Barlar, основной panorama lyuk, свет lar, аварийный tugma bu yerda. Yana nima o'tamiz? Aynalarni ko'tarib tushiradigan, ilayotgan, короче, funksiyalarning hammasi bor. Рулевой управление hamma yerinde. Bu yerda o'pishib qo'yadigan bilan. Ya'ni tiyinda любой narsani qo'yib inshoqlab ketaveradigan mana. Ana shunaqa. Oldida, короче, уже ani 0 ko'rsatib turibdi, ani yurib boradigan tezligingni, nerdan necha tezlikda haydov kerak, hammasini ko'rsatadi ana shu tabloda oldinga ko'rsatib turadi. Izga o'tamiz bagaj tarafga. Bagaj tarafga o'tadigan bo'lsak, yotgan bir площадка. Basasan, avtomatik o'zi. Ochil. Ketdi ochilib mana. Yotgan. Novlar sig'maydi buning ichine. Yotib ham ketaverasan. Kolonkalar qo'yilgan. O'zining заводской zaryadga beradigan nesi bor, провод i. Bagaj ana shunday. Bosding, o'zi ketdi. Iz tarafining saloni achasan, old taraf qancha turganini ko'rsataman. Arqay mana. Muammo yo'q. Oyoqni uzatib qancha uzun odammiz bizlar. Ana shunaqa. Ekranda telefon nomer, baylanasizlar. Servis. Kelib haydab ko'rasizlar. Мягкий lik tarafi, yo'lda g'altin gultin, это четкий. Muammo yo'q. Katta televizor. Uzoqdan ko'rinishi. От души lekin. Четкий. Eng экономичный variant elektromobil, aqining ichining rengi nima deydi, hozirgi moda, trenddagi moda. Servis 5 yevro. Servis 5 yevro. Qarag'a metallari neleri ichining жаңағы taxtadan жаңағы ne taxtadan uzatilgan boya boya mana. Aqning ichi mana. Ikki turlisi bor. Qarag'a ananday ne rengli, og'i. Ekranda telefon nomer, baylanasizlar, tartishamiz, har turli variantga bor. Velatning tanish bilishlari bo'lsa, o'zlarimizniki kelasizlar, tartishamiz bahosini, xudo xohlasa. Четкий baholar aytib, bank desanglar ham, наличный desanglar ham, короче, boshqacha variantlar ham hammasini turib beraveradigan. Cheklanmagan miqdorda zakaz berdik. Minib haydab ko'rsanglar hali bor, zo'r ekan deysizlar. Rahmat hammaga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qani bosamiz endi. Boshqa turli mashinalar ham bor. BYD Han ham bor, Toyotada bor, Traverse ham bor, Malibuda bor, Cobalt ham bor. Kelishsak beraveramiz. Problemasi yo'q. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammani Hazrat Dovud qo'llasin. Toza mashinalar hammaga nasib etsin. Yozdirib kimgadir birovga подарок etaman deydigan bo'lsanglar, четкий ni tayyorlab hamma narsasini сразу kelasizlar, pulni beramiz, minib haydab ketaverasizlar. Hammaga rahmat. Uyda mana 220 da qo'yasan, uyda zaryad olaveradi. 220 da ekranda, tabloda ko'rsatib turibdi. Qachon to'ladi, oladi, u qo'yadi. 19% zaryadi bor deydi hozir, 19%.